She'rning nomi "Ollohdan qo'rq". Kim shohu, kim gaday, farqi qolmadi. Odamni or nomusi, insof qolmadi. Sajdaga qo'yib bosh, ko'zda bu yosh qolmadi. Bu rizq halolimi, haromi, farqi qolmadi. Borsang bozorga, bahrayib aldab sotadi. Qabristonga borsang, sokin, hamma jim yotadi. U yoqda so'roq savol javobi bordir. Bu dunyodan sen bo'lsa, oldingda kabobi bordir. Olib keta olmasan bir kiyib paypoq, nima desa der u og'zi maymoq. Ollohdan qo'rq, Olloh topadi. So'roq savol paytida ikki farishta hamma qilganlaring sotadi. Hokimu yo domla, hamma ham inson. Hali vaqt bor so'roq savol javobga. Ollohdan qo'rq, kerak bo'lsa dard beradi, sinaydi, yillar davomida qiynaydi. Tavba qilsang lek kech bo'ladi. Yaxshi ham, yomon ham ajali yetgan o'ladi. Ko'pirma, ey banda, amal bir to'n. Shohga ham, gadoyga ham qarab gapir o'ng.